Kecha kunduz tinmay ishlab, uy topolmay ko'chada tushlab. O'z uyi sog'inganlar bormi? Bola yig'lasa uf tortib, vaqt topolmay ishdan ortib, bolani qo'yib boshqa xonada yotib. Bolasini sog'inganlar bormi? Chin ko'ngildan sevib qolibsan. Kattami, kichikmi to'y qilib olibsan. Shiringina o'g'il, ham qizli bo'libsan. Juft halolini sog'inganlar bormi? Baqirsa yuziga tik qarab, bir og'iz so'z bilan ko'ngliga yarab, kechasi birmi, ikkimi, kelguningcha yo'ling qarab. Onasini sog'inganlar bormi? Uyda turmaydi har kuni ishda. Kelganida yotib qolgan bo'larsan kechda, ertalab yana ketgan bo'lardilar ishga. Otasini sog'inganlar bormi? Assalomu alaykum, sog'inchini ichiga yetib musofir do'stlarimiz, xush kelibsizlar. Ha, bormisizlar, Turkmaniston, O'zbekiston. Assalomu alaykum. O'zini qimmatli vaqtini oyamay. Assalomu alaykum. O'zini qimmatli vaqtini oyamay, patronlaridan izn olib, kech qolmadimmikan deb qissanib, 200 TLga bilet olib, meni ko'raman deb kelgan muxlislar. Assalomu alaykum. Bunyodbekning konsertini o'zing kiysanmi? Kalta kiysanmi? Oq kiysanmi, qora kiysanmi deb o'ylanib, o'ylanib, jinsi cholg'urda kelgan qizmi? Assalomu alaykum. O'zini olchoq ko'rgan qizini yaxshi ko'rib, siylab, konsertning eng oldindan qizini adam, opasini adam, Bugun yana Turkiyaning Istanbul shahrida, Gözde düğün salonida Bunyodbek Saidovning konseri. Bunyodbek Saidov Turkiyada 5-kez konsert veriyor. Onun uchun bir alkış alalım mı? Do'stlar, konsertimiz boshlanmasdan bir yana xahishim bor. Konsertimiz boshlanmasdan bir yana xahishim bor. Ham xahishim, ham talabim. Bunyodbek aşağı tushgan vaqtida suratga tushaman, video tushaman deb yonına gelmanglar. Bir probka bo'lib qolmasin do'stlar. Konsertimizni tartib tuzum bilan olib boramiz degan umiddaman. Qani endi bugun hammamizni bir yerga yig'ilmoqimizga sababchi bo'lgan, ko'plab muxlislarning yuragidan joy olgan O'zbekiston xalq yulduzi, Xorazm bulbuli, Nikon mukofotini sovrindori Bunyodbek Saidovni davramizga taklif etamiz. Marhamat. Olqishlar bo'lmasin. Assalomu alaykum İstanbul. Bormisizlar? Assalomu alaykum. Konsert tashkilotchilari. Assalomu alaykum aziz İstanbuldagi, Turkiyadagi, Turkiyaning boshqa uzoq joylaridan kelgan, bizni yaxshi ko'rgan, bizni hurmat qilgan, qo'shiqimizni bilgan, qo'shiqlarimizni to'ylarda Turkmanistonda bo'ladimi, O'zbekistondami yoki Turkiyada bayramlarda to'yda o'ynaydiganlar hammangizga O'zbekiston Xorazmdan salom. Demak, bizada hayajon bo'ladi. Ayniqsa konsert tashkilotchilari Maqsad og'amiz Xursandbekda ko'proq hayajon bor. Birinchi marta bunday katta konsert qilishi. Yana kelamiz yana. Alisher, aytmalaringiz haq mana, ma'lum mana aytmana. Ketdik. Rahmat, mehr oqibat, hurmat uchun katta rahmat, lekin yana aytaman, yarim soatdan keyin rasmga tushishga kelishdik, yana boshlanib ketdi. Meni boshqa ilojim yo'q. Yana bir marta eslataman, yana 30 minutdan keyin davom qildiramiz rasmga tushishni. Hozir raqsga tushadi. O'yin bo'lsin, to'y bo'lsin, bayram bo'lsin. Keyingi vaqtda Istanbulga to'ylar ham keldik. Yaxshi niyat bilan yana yoshlar turmush qurib turibdi, baxtli bo'linglar. Qarang, bir mut. Shu to'yni sog'inganlar, to'y qilinglar, to'y. Bugun niyat qilinglar, men ham to'yim shuning bo'lsa, hamma raqsga tushsin deb. Sizlar shuni bir niyat qilib keldik. Yulduz Usmonova bilan bir qo'shiq aytganmiz. Hammani Xorazmga, Xivaga taklif qilamiz. Rahmat, sen sağ olun ilohim. Rahmat ilohim. Teşekkür. Chiroyli tabriklash. Rahmat. Ikki quloq shunday mazali gaplar gap turibdi. Umring uzoq bo'lsin, joning sog' bo'lsin. Kelganiga rahmat degan gaplarga rahmat. Tashavvus, sog' bo'ling. Qaranglar, rasmga tushishga bir 76 marta aytdim. Sal keyin tushamiz o'ynadi. Bo'lmadi. O'sha turinglar, bu safar. Çilime yazar, çilime. Çilime sağ ol, çilime. Biz hozir shu yerda iltimoslar bor, shularni bajarishimiz kerak. Sardor abi, yerdasan Sardor abi? Efirdami? Ha, to'xtatsan, olamiz. Rahmat, rahmat. Bir kishilardan bir 86 dan tushib, tushib, olishlar. Раз, раз. Geç. Раз. Geç. Раз, раз. Раз. Vardı bizim məxlədə bir çayxana. Çayçıdan dörtte olur meşgul. Söhbədə hər gecə 8 saat. Çayçıdan dörtte olur meşgul. Eski var, koca insanlar, bizim taş olsun zaman olanlar. Eski var, koca insanlar, bizim taş olsun zaman olanlar. Dost yolunda can veren, məxlərin olanlar, canını qurban veren, taş olsun olanları, başa düşən insandılar, şərcövün oğlanları, sənin yolları, taş olsun olanlar. Dost yolunda can veren, məxlərin olanları, canını qurban veren, taş olsun olanları, yürünün olanlar, başa düşən olanlar, taş olsun olanlar. Çay güneş karışık Og'abek Sobirovni jiyani tashrif buyuribdi. O'zingiz o'qib berasiz. Bunyodbek Saidov, Yusufovich, Türkiye'nin en çok konser yapan ve en iyi şarkıcısı ödülü veriyoruz. Türkiye, O'zbekiston, Turkmaniston. Katta rahmat! Xalqaro mukofot. Katta rahmat sizlarga. Chet davlatda, Turkiyada, Yevropada mana mukofotni qo'lga oldi bo'ldik desak bo'ladi. Katta rahmat sizlarga.